hurmatli o'quvchilar proporsiya degan mavzuni o'tmoqchimiz yozib qo'yinglar demak ta'rif a taqsim b ifodaga nisbat deyiladi op demak nisbat degani nisbat a taqsim b ya'ni nechidir taqsim nechidir mana besh taqsim yetti ikki taqsim uch yoki o'n besh taqsim o'n to'rt sakkiz taqsim besh yoki yetti taqsim o'n to'qqizdan yigirma sakkiz sakkizdan besh qanaqa kasr bo'lsa ham to'g'ri noto'g'ri bular nisbat deyilar ekan endi keyingi ta'rif ikki nisbatning tengligiga proporsiya deyiladi ya'ni a taqsim b bitta ıı, teng e, propor nima e, nisbat ikkinchisi s taqsim de mana shu ikkalasini tengligiga proportsiya deyiladi ana bu yerdagi o'quvchilar a bilan a taqsim b ni qaranglar bo'lish deb yozdim mana bu yerga bo'lish qilib yozdim va e, s taqsim dni ham bo'lish qilib yozdim endi ana a taqsim a bo'lingan b teng se bo'lingan d ikkita a bilan d o'quvchilar chetga turibdi qaranglar shung uchun bular proportsiyaning chetki hadlari deyiladi b bilan s esa o'rtaga turgani uchun bular o'rta hadlari deyiladi davom etamiz proporsiyaga juda ham zo'r xossa bor qoida bor proporsiyaning chetki hadlari o'rta hadlarning ko'paytmasiga teng proporsiyaning chetki hadlari ya'ni a bilan d ning ko'paytmasi b bilan o'rta hadlar b bilan c ning ko'paytmasiga teng qayerdan keldi bu gap desa kelinglar mana bu tomonga ham yozib qo'yaylik mana a taqsim b teng s taqsim o'zi ho'p ana d mahrajga mahrajdagi narsa tenglikni bu tomoniga o'tkazmoqchi bo'lsak ko'paytirish bo'lib o'tadi buni hammamiz bilamiz yoki b mahrajga turibdi b ni c ga ko'paytirish qilib o'ng tomonga o'tkazamiz ana demak a taqsim d teng be taqsim s ham bo'lar ekan op mana bu proporsiya juda ham ko'p masalalarga ishlatiladi masshtab masalalariga protsent masalalariga yoki kimyoviy juda ham ko'p masalalarga ishlatiladi hop <coughs> mana bu yerdan a ni topib bo'lmoqchi bo'lsak proporsiyani qaychi usulida de topamiz deyiladi ya'ni a ni e, ikkita yon tomondagilari ko'paytirilib a ni qarshisidagisiga bo'linadi mana a teng b taqsim d taqsim d yoki b ni topmoqchi bo'lsak a ga d ni ko'paytirib c ga bo'lamiz demak uni yon tomondagilarni ko'paytiramiz qarshisidagisiga bo'lamiz yoki c ni yoki d ham xuddi shunday topiladi bular ham topilishi bir <coughs> boshqa joyda kelib qolgani yo'q mana a d teng b se deganmon tenglikka qarasangizlar yuqoridagi o'ng tomondagi tenglikka qarasangizlar o'quvchilar yaqqol ko'rib olasizlar a ni topmoqchi bo'lsak shu yerdan d nima e bo'ladi bo'lish bo'lib o'tadi yoki b ni topmoqchi bo'lsak c bu tomonga bo'lish bo'lib yoki c ni topmoqchi bo'lsak b bo'lish bo'lib d ni topmoqchi bo'lsak a bo'lish bo'lib o'tadi o'quvchilar mana shundan kelib chiqadi proporsiyani har bir hadini topish ana endi proporsiyaga bir nechta misollar keltiraylik o'quvchilar birinchi misol bunday deb yozib olamiz bozorga biror mahsulotning uch yarim kilosi yetti ming so'm bo'lsa misol uchun piyoz 3,5 kilosi yetti ming so'm bo'lsa 2 kilosi necha so'm bo'ladi <laughs> degan e, masalani ishlaylik mana 3,5 kilosi yetti ming so'm bo'lsa qaranglar e, proporsiyaga o'xshatib yozaman, to'g'risiga yozaman 3,5 yarim kilo chiziqcha yetti ming so'm 2 kilo chiziqcha x so'm asosiy qoida kilogramni tagidan kilogramni so'mni tagidan so'mni yozyapman xo'p xuddi shundan proporsiya qilamiz demak uch yarim qaranglar tagiga ikki bor demak mahrajiga ikki yozaman yetti ming taqsim xla shunday sonlarni olamanda demak proporsiya qilaman ana xni topsam ikkiga yetti mingni ko'paytirib e uch yarimga bo'lishim kerak man buni topish uchun surat mahrajini ikkiga ko'paytirib e oldim mahraji yetti surati to'rt bo'lib qoldi va yetti bilan yetti mingni qisqartirdim to'rt ming chiqdi uch yarim kilosi o'sha mahsulotni yetti ming so'm bo'lsa ikki kilosi to'rt ming so'm ekan keyingi e, savolga o'tmoqchi bo'lsak agar keyingi masalaga ikkinchi masala e, bunday masala demak e, yetti ming so'mga uch yarim kilogram xuddi hozirgiday demak uch yarim kilosi yetti ming so'm bo'lgan mahsulotni to'rt ming so'mga endi o'sha mahsulotdan necha kilogram olib bilamiz ikki xil proporsiya qilsak ham bo'ladi demak yetti ming so'mga uch yarim kilo olamiz to'rt ming so'mga igrik kilo olamiz birinchi proporsiya yoki mana bu e, birinchi proporsiya ham demak yetti ming so'mga uch yarim kilo to'rt ming so'mga igrik kilo yoki ikkinchi proporsiyam uch yarim kilosi yetti ming so'm bo'lsa agar igrik kilosi nechi so'm igrik kilosi to'rt ming so'm asosiy xossa ikkalasi ham proporsiyalarimiz to'g'ri asosiy xossa so'mning tagidan so'm kilogramning tagidan kilogram yozilgani ikkalasidan ham igrikni topib olsak qarama qarshilarini ko'paytirib igrikni qarshisidagisiga bo'lamiz mana ikki kilogram chiqdi ho'p keyingi masala e, birorta bir e, deylik pishiriqmi bir narsa tayyorlash uchun to'rt kilogram unga bir yarim kilogramm shakar qo'shish kerak bo'lsa agar e, deylik ikki yuz sakson kilogramm unga nechi kg shakar qo'shish kerak degan savol Xo'p, ko'p tayyorlamoqchimiz o'sha mahsulotimizdan Xo'p, yana demak ikkalasi ham kilogram bilan berilyapti bu yerda lekin unni tagidan unni shakarni tagidan shakarni yozamiz mana to'rt kilo un uchun 4 kg un uchun 2,5 kg shakar 280 kg un uchun nechi kg shakar x kg. x ni topmoqchi bo'ldik mana demak qarshidagilarni ko'paytirib 4 ga bo'ldik yoki to'rt kilogramm un uchun bir yarim kilo shakar qo'shish kerak bo'lsa xop demak nechi kilo unga o'ttiz kilo shakar qo'shish kerak endi bizga e, oldingiga o'xshagan un aniq emas lekin o'ttiz kilo shakarimiz bor boro qancha un kerak bunga yana xuddi shunday unning tagidan unni shakarni tagidan shakarni yozdik va igrigni topib olamiz proporsiyadan keyingi e, savol keyingi savolimiz o'quvchilar e, qaranglar to'qson kilometr soat tezlik bilan yuradigan mashina manzilga to'rt soatga borsa bir yuz yigirma kilometr soat bilan yuradigan mashina xuddi o'sha manzilga nechi soatga boradi bu yerdan yana xuddi shunday proporsiya qilsak ana kilometr soatni tagidan kilometr soatni soatning tagidan soatni yozib proporsiya qilsak o'quvchilar nima bo'ladi ik barobar bir yuz yigirma karra to'rt taqsim to'qson bo'ladi xo'p lekin buni ana bir yuz yigirma bilan to'qsonni o'ttizga qisqartirib yuborsam besh butun uchdan bir soat chiqdi besh butun uchdan bir besh soatu yana bir soatning uchdan biri yigirma minut degani xo'p endi qarang masalamizga mantiqan o'ylaylik to'qson kilometr soat tezlik bilan yurgan edik biz manzilga to'rt soatga bordik lekin tezroq haydasak bir yuz yigirmaga chiqarsak tezlikni besh soat yigirma minutga boramiz bu mantiqsizlik bu masala demak to'g'ri emas xato chiqdi nimaga nimaga proporsiya bilan yetgan paytimizga masalamiz xato chiqdi o'quvchilar mana bunaqa masalalar e, teskari proporsiya bilan yechiladigan masalalar deyiladi Oldingular oldingilarichi oldingilari to'g'ri proporsiya deyiladi xo'p farqi nima farqi oldingi masalalarga bitta o'taylik oldingi masalalarga mana birinchi masalamizga o'quvchilar e, uch yarim kilogram mahsulotga yetti ming so'm ikki yarim kilosi nechi pul degan edik agar mahsulot ko'payayversa pul ham o'shayveradi şey yoki teskarisi pul o'shay şey bersa ko'proq narsa olamiz ya'ni bozorga borib bitta narsani olmoqchimiz pulimizni ko'proq bersak ko'proq beradi mahsulotdan kamroq pul bersak kamroq mahsulot beradi yoki ko'proq mahsulot olish uchun ko'proq pul berishimiz kerak kamroq mahsulot olish uchun kamroq pul berishimiz kerak bu yerga yoki mana bu masalamizga ham ko'proq un solishimiz uchun shakar ham o'shanga yarasha ko'proq solish kerak kamroq shakar solish uchun kamroq un solish kerak ikkalasi ham bittasi oshsa ikkinchisi ham oshadi kamaysa ikkinchisi ham kamayadi ha, bu masalaga esa tezlik oshayversa o'quvchilar vaqt kamayadi buni hamma juda yaxshi biladi bir joyga tezroq borishimiz uchun kattaroq tezlikda yurishimiz kerak bo'ladi demak bu o'quvchilar teskari proporsional masalalar deyiladi bu masalalarni yechish uchun mana pastdagisini o'chirib qo'ydik xatoligini bu masalani yechish uchun mana yoniga mana bunaqa belgi qo'yamizda mana bunaqa belgi qo'yamizda demak mana hı, bu teskariligini bildirish uchun o'zimizga adashmasligimiz uchun ho'p ana endi qanday qilamiz demak xuddi shunday proporsiya tuzamiz mana to'qson taqsim bir yuz yigirma teng to'rt taqsim x demaymizu teskari proporsionalligi uchun x taqsim to'rt deymiz o'quvchilar ana endi mana buni yechsak x barobar bar, 90 ga 4 ni ko'paytirib 120 ga bo'lamiz mana 30 ga qisqartirib yubordim 3 soat chiqdi ana 3 soat haqiqatga yaqin nimaga 90 km soat tezlik bilan yursa 4 soatga boradi 120 bilan yursa agar 3 soatga boradi mana bu to'g'ri bo'ldi keyingi xuddi shunaqa masalalardan demak 6 ta ishchi bitta ishni o'ttiz kunda bajarsa to'qqizta xuddi shunday ishchi o'sha ishni necha kunda bajaradi degan masala bu ham teskari proporsiya yoniga belgisini qo'ydim nimaga chunki ishchini ko'paytiraversak vaqt kun vaqt kamayadi op demak ishchini kamaytirsak vaqt ko'payib ketadi shu uchun bu ham teskari proporsiya olti taqsim to'qqiz proporsiya tuzishga o'ttiz taqsim k emas x taqsim o'ttiz deb yozdim mana x topish uchun olti kara o'ttiz taqsim to'qson bajardim yigirma chiqdi haqiqatga ham yaqin oltita ishchi o'ttiz kunga bo'lsa ishchini ko'paytirsak vaqt kamayadi keyingi masala o'n ikkita ishchi bir ishni o'ttiz kunga bajarsa agar o'sha ishni o'n kunga bajarish uchun nechta ishchi işte kerak demak o'n ikkita ishchi o'ttiz kunga ta ishchi o'n kunga yana teskari proporsiya ishchilar soni ortsa hammaga ma'lum e, vaqt ortadi yoki vaqtni mana o'ttiz kunni o'n kunga kamaytirish uchun ishchilar sonini albatta ko'paytirish kerak oshirish kerak demak o'n ikki taqsim a barobar o'n taqsim o'ttiz o'ttiz taqsim o'n emas hop mana ni bu yerdan topib olsak javob o'ttiz olti chiqdi o'quvchilar mana demak shuning bilan mana bu proporsiya teskari proporsional e, masalalarga bag'ishlangan mavzuimiz tugadi rahmat bu mavzudan <coughs> bu mavzudan o'quvchilar hop mastab protsent degan e, mavzularni yechishga ham juda ham ko'p foydalanamiz